Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali obunachilari. Qo'qondagi qurilish texnikalari do'konimizga ko'pchilik usta akalarimiz so'rashgan трамбовка apparatlarimiz yetib keldi. Undan tashqari asfalt kesadigan va vertolyotlarimizdan yetib kelgan. Videoni oxirigacha kuzatib borsalaring, apparatlarimiz haqida to'liq ma'lumotlarni berib, aytib o'tib ketamiz. Video boshida manzilimizni eslatib qo'yamiz. Manzilimiz Qo'qon shahar, Navoiy massiv, Malina svetoforida joylashgan qurilish texnikalari do'koni bo'ladi. Do'konimizga yangiligimiz kenguru трамбовка apparatlarimizdan va asfalt kesadigan apparatlarimizdan yetib keldi. Ushbu трамбовка apparatlarimiz benzinli bo'ladi. Ko'pchilik akalarimiz ishlatishgan, bilgan apparat bo'ladi. Bu kenguru трамбовка apparatimizni motori benzinli bo'ladi. Benzinli 7 ot kuchi, 170 motor, gilza porshenli bo'ladi. Mana shu yerda mana motor joylashgan. Mana o'zi yozib qo'ygan, 170 F motor bo'ladi. Xo'p, benzinli 1 soatda 700 grammdan 1 litrgacha расход qiladi. Bu gaziga qarab, qancha gazni kuchaytirsalaring, apparat o'sha sakrashi, ya'ni urib berishi tezlashadi va расход i ham ko'payadi. 1 litrgacha oshib boradi. Endi gazni pasaytirganlaring sari расход kamayib boraveradi. Bu yerda o'zi mana gazlari bor, gaz kranlari. Endi buni motori 7 ot kuchli bo'ladi. 170 gilza porshen, aytib o'tganimizdek, reduktorlarni ko'rishlaring mumkin. Mana bu yerda reduktor joylashgan. Xo'p, bu reduktorlari bitta sakraganda, xo'p, 1 tonnagacha yukni urib beradi, ya'ni o'sha трамбовка qilib beradi. Buni apparatimiz jami vazni 65 kilogramm bo'ladi. 65 kilogramm yozgan, undan 5 kilo ag'i, 5 kilo bag'i bo'lishi mumkin. Taxminiy hisobda 65 kilogramm. Mirolis brendiga tegishli apparatimiz garantiyalari 6 oyga beriladi. Kimga ushbu apparatlarimizdan kerak bo'lsa, bemalol do'konimizga kelib xarid qilishlaring mumkin. Bu apparatlarimiz mana ko'rishlaring mumkin. Tepa бачок i mana benzin бачок i shu yerda joylashgan. 3 litrgacha benzinlarni quyib turib, bemalol ishlasalaring bo'laveradi. Bitta bak to'lganda apparatni bor quvvatga qo'yib ishlasalaring ham, xo'p, 3 soat apparat o'chmasdan bemalol ishlashga mo'ljallangan bo'ladi. Bu apparatimiz narxi 450 dollar qilib beryapmiz. Kimga kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Доставка xizmatlari 12 ta viloyat bo'yicha bor. Undan tashqari asfalt kesadigan apparatlarimizdan ham yetib kelgan. Bu asfalt kesadigan apparatimiz 18 santimetrgacha qalin bo'lgan asfaltlarni yoki betonlarni kesishga mo'ljallangan. Bu ham benzinli, motori 15 ot kuchi bo'ladi. 1 soatda 1,5 litrgacha расход qiladi. Shu apparatimiz narxi kimga qiziq bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Ekran ostida nomerlarimizni qoldirib qo'yamiz. Xo'p, endi buni o'zini suv бачок lari bor. Suv бачок iga suv quyib turib, mana bu yerdan suv tashlab berib turadi. O'zini o'sha pichog'ini ho'llab berib ketaveradi. Kimga apparatimiz narxi qiziq bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Оптом narxlarda доставка xizmatlari bor. Sotaman degan akalarimiz uchun ham yetkazib berish xizmatlarimiz bor. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Video yoqqan bo'lsa, bittadan layk bosib qo'yaverasizlar. Do'konimizda qurilish texnikasiga taalluqli barcha turdagi apparatlarimizdan mavjud. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat.